Bismillahirrahmanirrahim. Allah Resulü Muhammed'den Rum hükümdarı Herakl'ya, hidayet yergeçkenlerge selam bolsun. Ama ben, men seni İslam'a davet kılamam, Müslüman bol. Aman bolasan, Allah acrinini ziyade kıladı. Eğer yüz ögürsen, halkinin günahı senge boladı. Arabistondan chiqqan yangi payg'ambarni aytibdi. Najotga chaqirgan Yahyo payg'ambar ham adashmasam Sahrodan chiqqan. Qibtiylar hukmdori Muqafqisga. Allohning rasuli Muhammaddan Fors hukmdori Kisroga, musulmon bo'l, omon bo'lasan. Alloh ajringni ikki barobar qilib beradi. Agar bosh tortadigan bo'lsang, majusiylar gunohi senga. Ey sen Sahro-i Arab, Fors podshohiga ibodat qilishni o'rgatmoqchimisan? Muhammad, messenger of God. Who gave him this authority? Unga bu hukmni kim o'rgatgan? Alloh u zotni olamlarga rahmat qilib yubordi. Neo, Neo Studio. Film Co International Productions taqdim etadi. Risolat Islom tarixi. Rollarda Abdulloh G'ayz, Muno Vosif, Ahmad Mari, Muhammad Arabi, Ali Ahmad Solim, Mahmud Said, Hasan Jundi va boshqalar. Montaj rejissyori Husayn Afifi. Bastakor Moris Jar. Tasvirchi Jek Hilliard. Ssenariy mualliflari Abdulhamid Javdas Sahar, Tawfiq Hakim, Abdurahman Sharqoviy, Muhammad Ali Mohir, Harry Craig. Dini maslahatchi Shayx Abdulloh Aloli. Prodyuser va rejissyor Mustafa Aqqot. Film Asqari Sharif mas'ul hayati tasdig'idan so'ng suratga olindi. Bismillahirrahmanirrahim. Agar ushbu Qur'onni toqqa nozil qilganimizda, uning Allohdan qo'rqqanidan titrab qaqshab, parchalanib ketganini ko'rar edik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qadrlari shu qadar baland, shandari shu qadar yuksakki, u zotning tasvirlari va ovozlarini berish mumkin emas. Shuning uchun ham film asnosida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ko'rinishlari, ovozlari, hatto soyalari ham ko'rsatilmaydi. Milodiy 6-asr. Dunyo zulmatlar ichra to'lg'anar edi. Xuddi shu paytda Makkada Muhammad ibn Abdulloh sallallohu alayhi va sallam tavallud topdilar. Bu paytlar Makka karvonlari va tojirlarning uchrashuv joyi. Arablar muqaddas sanaydigan but sanamlar o'chog'i edi. Urush harom qilingan oylarda qabilalar o'zaro nizolarni kechiktirib turar. Bu paytda ularning vakillari Makkaga bexavotir kelar. Kohinlar Ka'ba atrofidagi but sanamlarga atalgan qurbonliklarni olib kelishardi. Ibrohim alayhissalom yolg'iz Allohga iymon keltirgan hojilar uchun ziyoratgoh sifatida barpo qilgan Ka'bada o'sha paytda arab qabilalarining adadicha 360 ta but to'plangan edi. Makkani Quraysh qabilasi boshqarar edi. Davlatmand Banu Abduddor urug'i hamda yirik tijoratchilar olihalarning bayramlarida but sanamlarga xizmat ko'rsatib, savdolarini yurgizib olardilar. Makkaga kelgan hojilarni mehmon qilish huquqi esa Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bobosi Hoshim avlodiga tegishli edi.
Marhamat janob imom. Yer. Bu yetmaydi. Qanaqasiga? Axir men olgan qarzimni ortiq bilan qaytardim. 5 yildan beri to'layman. To'layverasan. Ribo ko'payaveradi, ko'payaveradi, ko'payaveradi. Ana o'turgan senikimi? Ha, lekin eshagim o'zimga ham kerak-da. Bor bir soatim shu. Bu eshak qarzining yarmiga ham yetmaydi. Bolani berasan. Bolamni? Bugun bozor qalay, Umayra? Hozircha ma'lum emas. Hali karvonlardan darak bo'lmayapti. Bu yilgi olihalar tilladan yasalgan edi. Tijorating ham shunga yarasha bo'lsa edi. Qirmonimiz to'lib toshardik-ku, Abu Sufyon. Ana karvonlar Shomdan yetib kelishdi. Ertaroq kelibdi-da. Shimoliy quduq tomonga yana 5 ta kishini yuborasan. Nechta jonli so'yaylik? 70 tami? 100 ta qilaver, Makkaning obro'sini tushirma. Karvon boshilarga 10 ta barra qo'zi. Pul sovursang maqtov, asrasang ordir, deydi Abu Sufyon. Himmati bordir. Pulning yordamidan el ilhom olar. Shoir uni ko'rib hayratda qolar. Abu Sufyon doim xalqning boshida turar. Karvonlar xotirjam, bemalol yurar. Uning huzurida sher qadri baland, sahiydir. Har qanday sahiyga u bergaydir pan. U qanday mard o'g'lon ko'rib bilgaysiz? Hozir himmatiga guvoh bo'lgaysiz. Xonim, mana u Xitoy shoyisini ko'ring. Silliqqina. Sizga yarashadi. Yaxshi. 7 ta gaz olaman. 20 dirham. Erim Abu Sufyon. Xonim, mo'ljalingizni ayting. 15. Zor iloh yasabsan, senga bundan abadiy savob tegib turadi. Ey Abulaha, ana o'turgan kishi kim? Kim u? Meni nari olib ketinglar. Hamma narsadan mahrum qildilaring. Nimaga Muhammad bizga bunday yomon qaraydi? Nima uchun? Jiyanimga nimadir bo'lgan shekilli. Nega uni tiyib qo'ymaysan? Bir kun o'ziga kelib qolar. Bir kun o'ziga kelib qolar? Kelib-kelib, ayni qirchillama 40 yoshida-ya. Issiq yumshoq to'shakdan ko'ra tog'i toshdagi g'orga bekinib olib, qaltirab o'tirishni afzal ko'rsa-ya. Axir Xadichaday badavlat ayolni eri bo'lsa, Makkaning eng nasabi pok odam bo'lsa u. Ha, uzoni farovonligimiz ilohi manotni, nasl nasab ilohi lotni taqdir egasi. Karvonlarimiz asraydigan Qubanni, uni tahqirlaydigan Qubanni g'azabi keladigan ishlar qilyapti. Qo'rqmaganichi uni, bunday odam o'zini halokatga tashlaydi. Hammani ko'z o'ngida ilohlarni inkor qilish nomko'rlik.
shakkoklik, xoinlik, osiylik. Muhammadga biron ziyon yetmasa deb qo'rqaman. Har yili bozor tugasa kelasi yilgi bozorni ham ko'rish nasib qilarmikan degan o'y meni qayg'uga soladi. Abu Tolib. Hoy Abu Tolib. Abu Tolib. Abu Tolib. Ha, tinchligimi Zayd. Muhammad bu yerga kelmadimi? Yo'q. Hali uni ko'rmadik. Meni Xadicha yubordi. Uni qidiryapman. Balki Abu Bakrnikidadir. U yerda ham yo'q. Unda hali ham g'orda ekanda. 3 kundan beri ya. Bu safar uzoq qolib ketdi. Unga tog'da biron ziyon yetmasa deb qo'rqaman. U yerda nima qilarkin, ha? Har holda odam tog'ning tepasidan olamni terarroq. O'qi. Yaratgan Robbing nomi bilan o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi. Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgan, insonga bilmagan narsasini o'rgatgan zotdir. Haliyam o'ranib yotibdilar. Vahiy og'ir kelyapti. Hatto qo'llarni ko'tarishga ham majollari yo'q. Titroq bosyapti. Peshonalardan ter quyilib oqyapti. Lekin gapiryaptilar. Zayd. Jiyanim Muhammadga nima bo'ldi? G'orda yolg'iz o'tirgan ekanlar. Farishta kelib o'qi debdi. Muhammad esa o'qiy olmayman debdilar. Shundan keyin farishta u zotga qayta-qayta o'qi debdi. U zot nimani o'qiy debdilar. Farishta buyuribdi. Robbing nomi ila o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi, Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgan, insonga bilmagan narsasini o'rgatgan zotdir. Muhammad ham uning ketidan o'qibdilar. Oyatlar go'yo qalblariga naqshlanib qolibdi. Jabroil qaytib ketibdi. Jabroil? Ha, Muhammad g'ordan chiqqandan keyin ko'kdan ovoz eshitibdilar. Muhammad, siz Allohning rasuli. Men esa Jabroil. U zot uylariga qaytib ko'rganlarini Xadichaga aytib beribdilar. Xadicha debdi. Xursand bo'ling. Sabotli bo'ling. Xadichaning joni qo'lida bo'lgan zotga qasam. Umid qilamanki, siz bu ummatning payg'ambari bo'lasiz.
Buni yana kim bilib e'tirof etdi? Birinchi bo'lib Hadicha, Ali va Abu Bakr e'tirof etishdi. Sen hammi? Ha, albatta. Axir tutingan o'g'illarman-ku. Buni sir tut. O'ziga esa tayinlab qo'y. Bolaligida kafilligiga olgan amakisi bundan keyin ham uni tashlab qo'ymaydi. Muhammad qarindoshlarini nimaga da'vat qilayotgan ekan? Hozircha bilmayman, lekin shuni bilish uchun oldiga boraman. G'or, farishta, yangilik-ku. Abu Sufyon nima deyapti? Bu Bani Hoshim urug'ining ishi deyapti. Nega yangilik bo'lar ekan? Yangilik emas-ku. Makka uchun yangilikda. Alloh ilgari ham Nuh, Musa, Iso va boshqa payg'ambarlarga vahiy nozil qilgan. Musa, kim bu? Jafar. Nima bu, Jafar? Qur'onning bir surasi. Bismillahirrohmanirrohim. Vaqtiki quyosh buklansa, vaqtiki yulduzlar uzilib tushsa, vaqtiki tog'lar sayr qildirilsa, vaqtiki homilasi 10 oylik tuyalar qarorsiz qolsa, vaqtiki vahshiy hayvonlar to'plansa, vaqtiki dengizlar alangalatilsa, vaqtiki nafslar juftlashtirilsa, vaqtiki tiriklay ko'milgan qizdan qaysi gunoh uchun o'ldirilgan deb so'ralsa, vaqtiki osmon qo'porilsa, vaqtiki do'zax lovullatilsa, vaqtiki jannat yaqinlashtirilsa, har bir jon bu kunga nima amal hozirlab qo'yganini bilur. Jafar, Alloh uzotga bu kalimalarni nozil qilganda o'sha yerdamiding? U zot ko'rpaning ostida qaltirar, tishlari takillab titrardilar. So'ng yengil tortib gapira boshladilar. Tong ham otib qoldi. Mayli, men boray. Sen ketaver, Ammor. Ammor, qayerda eding? Onang xavotirlanib tuni bilan uxlamadi. Qayerda eding? O'zing kechir, gunohga botdim. Bu Oliha bir umr bizga yordam berib kelgan edi. Lekin o'ziga yordam bera olmadi-ku. Men bunday narsaga sig'inishga uyalaman. Haqiqiy iloh ko'zlarni idrok etadi.
Ammor, nega unday deysan? Axir olihalarni har kuni ko'ramiz. Ammor, bolam, meni qo'rqitma. Sen yomon odamlarning gapiga quloq solyapsan. Muhammad alayhissalomga quloq solyapman. Muhammad? Makka ahli uni rostgo'y, ishonchli odam deb biladi. U boshqalarni o'zidan ustun ko'rib, xayri sadaqa qiladi. Hammaga salom beradi, lekin shunday insonning olihalar borasida xatoga yo'l qo'yishini qabul qila olmayman. Olihalar insonlarning ochdan o'lishiga, kuchlining zaifga zo'rlik qilishiga hamisha indamay qarab turaveradigan bu jonsiz olihalar qanaqasiga iloh? Bunaqangi dahshatli hayotdan ko'ra o'lim afzal emasmi axir? Ayollarni xo'rlaydigan, begunoh, norasida qizchalarni tiriklayin ko'mishga buyuradigan shu but sanamlarni iloh deyish mumkinmi? Mana, seni bobang onangni ko'mmagan-ku, o'g'lim. Ko'mib yuborishiga sal qolgan Yosir, aks holda siz bilan hech qachon uchrashmasdik. Sen ham tug'ilmagan bo'larding, Ammor. Aytishlaricha, otam opamga qo'shib, meni ham tiriklayin ko'mib yubormoqchi bo'lgan ekan. O'shanda opam o'zining nozikkina qo'llari bilan uni ko'mayotgan otamning barmog'ini ochlikdan so'ra boshlagan. Shundan keyin otamning qalbi yumshab, bunga qo'li bormagan. O'sha lahzadagi mehr tufayli men tirik qolgan ekanman. Ko'mishlariga sal qolgan. Axir bu urf-odat-ku, Sumayya. Axir bu jinoyat-ku, otasi. Bunday ishlarga yo'l qo'yib berilgan olihalar sig'inishga loyiq emas. Bomdodni Rasululloh bilan birga o'qimoqchi edim, onajon. Boraver, bolam. Mayli, boraver. U tabarruk zot ekan. Uni kuzatishyapti. O'qa, o'qa emish. Muhammadni o'zi o'qishini ham yozishini ham bilmaydi-ku. Lekin Rasululloh gapira oladi. Nima? Gapira oladi dedingmi? Men ham gapira olaman. Xo'sh, Muhammad nima deyapti o'zi? U zot Allohning kalomini aytib beryaptilar. Yana qanaqa kalom, qanaqa iloh? Iloh gapirarmish. Muhammadning bekorni aytibdi. U zot vahiy qilinayotgan kalomning biron bir harfini ham unutib qoldirmaydilar. So'ng nozil bo'lgan oyatlarni kotibga yozdirib qo'yyaptilar. Muhammad tush ko'rish uchun atay och yuradi. Ko'rpaga burkanib, ko'zini yumib yotadi, deyapsan-ku? Ha, lekin qalblari doim uyg'oq. O'chir. Qani buni adabini berib qo'yinglar-chi? Yo'q. Aslo bunday emas. Muhammad bekor aytibdi. Odamlar olihalarimizga sig'inmay qo'ysa, Ka'baning hurmati qolmaydi. To Ka'ba bor ekan, biz tirikmiz. Makkaga savdogarlar keladi. Ular Ka'bani ziyorat qiladilar. Biz esa shu bahonada ularga o'z mollarimizni sotamiz. Allohdan boshqa iloh yo'q emish. U qayerda desak, hamma joyda ekan. Uyda, Toifda, Yamanda, oyda. Xo'sh, unda hojilar Makkaga nima uchun keladi? Alloh hamma joyda bo'lsa, odamlar uyida ibodat qilavermaydimi? Butlardan maqsad ham ibodat, ham tijorat. Alloh oldi sotib qilinadigan tijorat moli emas. O'lib ketmagin yana. Tilingni tiy. Ey ahmoq. Menda bir savol bor. O'sha savodsiz senlarga qulni hojasi bilan teng deb o'rgatayotganmishmi?
demak men o'z pulimga sotib olgan mana bu qora qul men bilan teng ekanda. Ha. Inson xur bo'lib tug'iladi. Rasululloh odamlar bir taroqning ichlari kabi teng deganlar. Gap bu yoqda ekanda, bunaqada qullar yo'ldan ozadi. Bilol. Mana bunga aslzoda hoja bilan tagi past qulni farqini bir ko'rsatib qo'y. Qamchi beringlar. Uni shunday savalaginki, bundan keyin og'iz ocha olmasin. Savala uni Bilol. Qani ur. Ur. Savala dedim. Ur. Ur meni Bilol. Aytganini qil. O'zingni o'ylasang-chi. Ur. O'zingni o'ylasang-chi. Ur. Makkani xudo uribdi-ku. Bu balo qullarimizga ham yetib ketdi. Oy yaramas, seni ilohing hojang bo'ladi. Seni sotib olganmanmi, demak sen mening mulkimsan, Bilol. Endi o'zingdan tur. Zo'rakan. Ahad. Gapir nonkur. Hojangmi yo o'sha yagona robbingmi? Ahad. Haliyam o'lmadimi? Buni qiynashdan naf yo'q. Dushman ko'payadi. Umayya. To'xta Umayya. Abu Bakr Bilolni 100 dirhamga sotib olaman deyapti. To'xta. Shoshma. Mahkum qulni sotish urfga to'g'ri kelmaydi. Birovni savdosiga aralashma. Mayli, 200 dirham. Abu Bakr Muhammadni do'sti-ku? Ular qullarni ozod qilishyapti. Yaqinda cho'ponlik o'zimizga qoladi. Bo'pti. Endi uni keragi yo'q. Toki tirik ekanman, menga itoat qilishga majbursan. Odamni norozi qilma. Doim ichkilik ichib, Makkaning ko'chalarida daydib yursam, shunda mendan otam rozi bo'larkan, opajon. Meni opa dema. Bu nimasi axir? Bu qanaqasi bo'ldi? Hammang ham bolamsan, sen ham. Nima xohlaysan o'zi? Men Rasululloh tufayli musulmon bo'ldim. Qo'yavering battar bo'lsin. O'shalarga qo'shilsin bora.
biz kumayla. Otam geçin. Huzeyfe, tohta, şaşma. O butlarını hakaretle yaptı. Hatta ki buralarımızın özümüzge karşı kayrı yaptı. Şaşma ey Abulhakam, şaşma. O yaman yolga çakırsa men karab turmayman. Lekin unga Makka'nın en asıl yiğitleri yergeş yaptı. Lekin adamlar nima deydi? Makka yoshlari yoldan ozibdi demeydi mi? Qana aytingchi Abu Talib. Xudo tanlagan payg'ambar ovqat yeydi mi? Bozorlarda yuradi mi? Pichoq borib suyakka taqaldi Abu Talib. U bizni takliflarimizga konsa kondi. Konmasa ikki tomondan biri halok bo'lguncha u bilan ham, sen bilan ham urush qilamiz. Agar uning maqsadi mol dunyo to'plash bo'lsa, u bizning oramizda eng badavlat odam bo'ladi. Mansab martaba istayotgan bo'lsa, mayli bizga rahbar bo'lsin. Agar podshoh bo'laman desa, unga Ka'baning kalitlarini ham berib qo'yaylik. Qurayshiylar aytgan gaplarni eshitdingiz. Aziz jigarim Muhammad. O'zingizni ham, meni ham o'ylashingiz kerak. Keksayganimda menga toqatim yetmaydigan ishni yuklamang. Muhammad ulug' zot ekan. Unga taklif qilingan dunyodan voz kechdi. Qasamki, o'ng tomonimga quyoshni, chap tomonimga oyni qo'yishsa ham, bu ilohiy amrdan voz kechmayman, deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga oshkora da'vat qilish vahiy qilindi. Endi haq baralla aytiladi. Butun olam eshitsin. Ketdik. La ilaha illalloh. Faqat unga ibodat qilamiz. Dinida xolis bo'lamiz, kofirlar yoqtirmasa ham. Alloh buyuk, Alloh buyukdir. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Bismillah deb haqqa da'vat qilamiz. Allohning nomi ila kufr zulmatlaridan iymon nuriga chiqajakmiz. Alloh buyuk, Alloh buyukdir. La ilaha illalloh. Muhammadur rasulullah. Allohu akbar. Allohu akbar. La ilaha illalloh. Muhammadur rasulullah. Allohu eshityapsizmi Qurayshiylar? Muhammadga ergashgan Makkalik tagi pastlarga Ka'baning ilohlarini oyoq osti qilishga qo'yib berasizlarmi? Yo'q, Hubal haqqi, ularni lovullagan olovga uloqtiramiz. Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, Muhammad
ot qo'y. Rasulullohni himoya qilinglar. Abu Lahabning qo'li qurib ketsin. Unga moli ham qilgan amallari ham asqotmadi. U tezda lovullagan olovga kirib kuyadi. Uning o'tin tashigan, bo'ynida arqon eshilgan xotini ham. Yaman'ın yer Mekke'den!